Assalomu alaykum qizlajonlar, sabiy muslimka va differenza turkiy kanaliga xush kelibsiz. Qizlajonlar, bugun men turban haqida gapirib beraman. Turbanlar mamnaqa ko'rinishda, mana hozir boshimda mana shunaqa turban bor. Buni materiallarini men o'zim uncha materiallarni farqiga bormayman. Lekin bu nimalar tushib qolmaydi. Jemchuklar bular tikilmagan, bular mixlangan, orqasida mixchalari bor. Sizlarga ko'rinmasligi mumkin, balkim mana hozir ko'rsataman, mana yaqinroq qilib. Mana orqasida mixchalari bor. Xullas, juda ham kachisini tikilgan, hech ham qo'rqmanglar, bu tushib qoladi. Voy, buni keyin tikib o'tirish kerak, unaqa deb o'ylamanglar. Bular juda ham visokiy kachisvada tikilib kelinadi. Mana bu tomoni orqa tomon hisoblanadi. O'z aslida orqaga kiyiladi, mamdoq qilib. Xolasanglar, oldinga ham qilib kiysa bo'ladi. Hozir sizlarga ko'rsataman. Oqini kiyib ko'rsatdim o'zi. Endi bo'lsa oldi tomonga ham qilib kiyib ko'rsataman, mundoq qilib. Endi hammaga har xil. Kelinlar misol uchun uyda shunaqa qilib o'rab yursa bo'ladi. Ya'ni tezda ro'mol o'rashga qiynalayotganlar shunaqa qilib yoki buni prosta vecherniga ham ishlatsa bo'ladi. Misol uchun qanaqadir biron bir ro'mol bilan kombinirovati qilsa bo'ladi. Ustidan shuni kiyib, ro'molni shunday tashab ustidan kiyib olsa ham bo'ladi. Juda ham chiroyli arabski stilda ko'rinadi. Lekin bu turban juda ham qulay turban, boshni ham mahkamgina, yaxshigina ushlab turar ekan. Va yengil. Orqa tomonga qilib, orqa tomonini ko'rsatmadim. Hozir sizlarga orqa tomonini ko'rsataman. Mana bu orqa tomoni hisoblanadi. Mana ko'rsam, juda ham ajoyib, chiroyli ko'rinadi. Yaqindan ko'rsataman tikilishlarini, qanaqa darajada tikilganini. Mana ichki tomoni ko'rinishi. Videoyim sizlarga yoqqan bo'lsa, obязательно shu turbanlardan sotib olinglar. Har kunlikka va vecherniga ishlatinglar. Juda ham tavsiya qilaman. Men bunaqangi turbanlar olaman deb kutmagandim. Yana meni yaxshi ko'rgan ranglarimni jo'natibdilar. Alloh rozi bo'lsin Differenza Official'dan. Juda ham xursand bo'ldim. Keyingi videolarda sizlar bilan ko'rishguncha xayrlashib qolaman. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xayr.